Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Sizlarni talabinglarga binoan школьный ryukzaklar yana keldi. Rangiga kelsak, 12 xil rangda kelgan. Kelinglar, qisqacha обзор qilib beraman. Xo'p, bu школьный ryukzakimizni g'ildiragi bo'ladi, roliklari 3 talik. Yonida suv soladigan albatta кармашка si bo'ladi. Materiali ткань, suvni uncha munchaga o'tkazmaydi. Oldida ham cho'nchagi bo'ladi. Там ruchka, nimadirlar solgisi kelsa, albatta стоп i bo'ladi. Замок ka стоп qilib qo'ysa bo'ladi. Antadan taqib, замок i tushmaydi. Ko'rdinglarmi? Buni oxirigacha otsa bo'ladi, bu yoqda tormozda to'xtab qoladi. Mana ichi kitob, daftar bemalol mana solsa bo'ladi. Buni yana bitta qiziq tarafi bor. Buni bemalol yechib olsanglar bo'ladi. Taqib va aravachasi обратно taqib qo'ysanglar bo'ladi. Bemalol. Narxi atigi 140 ming so'm. Kimga shunaqa школьный ryukzaklar kerak bo'lsa, Чемодан Light do'konlaridan olsanglar bo'ladi.